sessizlik. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Telegram, Instagram. Har birimiz bilan yana bir bor jonli efirda uchrashayotganimdan mamnunman. Har biringizni qarshi olaman. Bugungi nurli uchrashuvimizda bugun bizda initsiatsiya usulida konsultatsiya bo'ladi. Ya'ni qanaqa nomlashni bilmadim. Mana shunday. Yangi formatga o'tganmiz, har biringiz bilasiz. Va yangi formatda initsiatsiyalarimiz ham yangilashgan. Yangi texnikalar, yangi uslublar, yangi yo'nalishlar. Butunlay hammasi o'zgacha va bir qismini berilayotgan texnikalarni, o'zlatilayotgan texnikalarni bir qismini sizlar bilan bo'lishish istadim. Chunki har initsiatsiyada, har konsultatsiyada yangi texnika berilyapti. O'tkazuvchilarim tomonidan, masterlarim tomonidan, har bir ishtirokchi uchun, har bir konsultatsiya olgan ishtirokchi uchun alohida texnikalar berilyapti. Va bugun yana bir texnikani sizlar bilan qabul qilamiz. Buni ham to'g'ridan to'g'ri qabul qilamiz. Men o'tkazib beraman. Masterlar bo'lsa, ishlayotgan o'zining ustida psixologlar, ezoteriklar bo'lsa, bemalol bu texnikani o'quvchilaringizda ishlatishingiz mumkin. Bu albatta yuqori samarali texnika. Qayerdadir qo'llanilmagan yoki qayerdadir eshitmagansiz umuman. Va istalgan temada ishlatishingiz mumkin, istalgan mavzuda qo'llashingiz mumkin. Men o'zimga o'tkazilganligini, men o'zimga berilganligini va menga buning uchun bag'ishlov berilganligini siz bilan ulashaman. Shaxsan o'zimnikini ulashaman. Siz o'zingizni o'tkazib beraverasiz va kimda kim qaysidir savol bilan og'riyotgan bo'lsa va konsultatsiyaga moddiy tomondan imkoniyati yetmayotgan bo'lsa, savollarni yechishga qiynalayotgan bo'lsa, bemalol bu texnika bilan ishlashingiz mumkin. Bugungi efirni eshitgan holatda takror ishlashingiz mumkin. Bu hozir qilamiz praktikani. Но bu praktika bilan siz yana kamida 5-7 marta ishlaysiz yoki undan ham ko'p. Qancha his qilsangiz shuncha. Keragicha ishlaysiz. Va obязательно natija beradi. Men bugun bilasiz, yaqinda retreat qo'yganmiz. Bu bo'yicha tematikalar yozdim retreat uchun. O'tiladigan jadvalni yana bir qarab chiqdim. Qo'shiladigan joylari, olinadigan joylari hammasini qarab chiqdim. Va bu paytda men uchun yangi texnikalar berildi. Ya'ni sizlar uchun to'g'rirog'i. Sizlar uchun yangi texnikalar berildi. Va aytildiki, hammaga ham berish kerak bularni. Hammaga berish kerak. Hamma buni ololsin. O'zini istalgan savoliga yordam ola olsam, bu berilayotgan narsalar, bu tor auditoriya uchun emas, bu hamma uchun deyildi. Va kerak odam retreat uchun ishlatishi mumkin buni, chunki men retreat uchun qabul qildim, retreat ishtirokchilari uchun, kelishi istayotganlar uchun qabul qildim. Musiqa yaxshilashdimi endi? Musiqa balandmi? Endi yaxshilashdimi jonim? Pasaytirdim.
Demek hazır. Ok list bosa, ok list alasız. Her biriz. Rengi ruçkalariz bosa falin. Ya ki, harkında ruçka bosa hem farkı yok. Ok list. Ya ki, daftar. Ya ki, yanında yenge ruçkalar. Ya ki, istalgen daftar, istalgen ruçka bosa. Kalem bosa hem farkı mıydı? Nema kuraliz var bosa, hazır tayarla falin. Birgalikda ishlaymiz. Yaxshi janim. Rahmat. Agar daftar, ruchka, qog'oz tayyorlab olgan bo'lsangiz, plus belgisini qo'yib yuboring. Bugungi uchrashuvimizni ilohiy ruhi ochib berilsin. Har bir es takrorlashingiz mumkin, ixtiyoringizga ko'ra buni. Butunlay. Hozir har birimiz birgalikda ishlaymiz. Butunlay hamma İnsan ongiga oid programmalardan uzoqlashgan holatda tinglaymiz, eshitamiz va bajaramiz. Texnika sizga ma'qul kelsa, o'zingizga baza qilib ishlatishingiz mumkin, master sifatida ham, oddiy ishtirokchi sifatida ham ishlatishingiz mumkin. Sizga kerakmas bo'lsa, bunga hozir katta kuch sarflamang. Ya'ni nima beryapti, ishlaydimi yo'qmi o'zi, nima deyapti. Butunlay inson ongiga doir har qanday programmadan uzoqlashamiz. Ayting, meni ilohiy ruhim eshitsin. Meni asl ruhim eshitsin. Bugungi berilayotgan barcha informatsiyani. Даже мені көріші зам шартамас. Көзлар езі үйімі толқында болейін. Шүнде ке толқынге өз езі бәр барейін. Чүкур нафасаны. Бұл медитациямас. Шүнде ке фікрамызы жамлай апмас. Bo'layotgan konsultatsiyada qanday mavzu bilan ishlamoqchisiz? Ko'zlaringiz yumgan holatda eng og'riqli savolingizni xayolingizga keltiring. Ko'z oldingizga keltiring. Butun diqqatingiz boshingiz yuqori qismida bo'lsin. Butun diqqatingiz. Ruhingiz ovozini eshitgan holatda jarayonda bo'ling. Savol topa olmaganlar retritga borish savolini qo'ying oldingizga. Savoli borlar, nima uni bugungi kunda qattiq qiynayapti? Topvoling. Topvoganlar plus belgisini qo'ying. Savolni topvoganlar plus belgisini qo'yamiz. Oppoq listingizni istalgan joyiga
og'riqli savol qayerida deb tasavvur qilayotgan bo'lsangiz, o'sha joyiga plus belgisini qo'ying. Oq listni o'zingizni ruhingiz deb hisoblang. Ya'ni sizni programmalashtirilmagan sof ruhingiz deb qarang. Sof oppoq ruhingiz deb qarang. Oq list bu sizni asl formatingiz. Va uni istalgan joyda, qayerda yechilmagan savol, ya'ni retritga bora olmaslik bu qayerdadir blok borligi. Oppoq listni qayerdadir blok borligi. U yerga pul yetmayaptimi? U yerga ruxsat berilmayaptimi? U yerga sizni ongingiz tayyorgarligi yetishmayaptimi? Har qanday blokingiz bo'lishi mumkin. Har noloyiq his qilasiz mo'zingizni. Farqi yo'q. Bu savolni ham olishingiz mumkin. Demak, bundan tashqari oladigan bo'lsangiz ham, istalgan savol. Nimaiki? Pul savolingiz bormi? Sog'lik savolingiz bormi? Munosabat savolingiz bormi? Yechilmayotgan vaziyatingiz bormi? Nimaiki bo'lishdan qat'i nazar, bu oq listni o'zingizni ongingiz deb tasavvur qilasiz va ongingizni bitta burchagida ruchkada plus belgisini qo'ying. Mana va u plusni yumaloq qoling. Bu anglatadiki, shu yerda ishlamagan joy bor. Va davom eting ko'zlaringizni yumgan holatda. Va yozing shu plus belgisini tagiga qaysi savol ekanligini, qaysi savol sizni bu yechilmagan savolingiz, sizni hozirgi kunda og'ritayotgan ongingizdagi blok bu qaysi, yozing. Pul kelmayotganligi, например, retritga pul kelmayotganligi. Men retritga ko'p urg'u beraman, chunki buni e'londa aytdik. Siz xohlang bunda ishlang, xohlang boshqacha ishlang. Ya'ni sizni g'ashingizga tegmasin, buni ochiqcha qilyapmiz. Chunki ko'p bu savol bor menda. Ko'p bu savol berilyapti. Kerak paytda ko'zingizni yuming, kerak paytda oching. Sizni diqqatingiz jamlanishi ahamiyatli menga. Hozircha bitta savolni oling jonim. Endi aynan mana shu savolni tug'dirayotgan sabablarni yozib chiqing. Fikringizni bir joyga jamlang. Shuning uchun ko'zlaringiz yumilgan bo'lsin deyapman-da, fikringiz bir joyda jamlansin va nima uchun bu savol yaraldi? Buni yozib chiqing tagida. Daftar ruchkasi yo'qlar buni xayolan bajaravering. Yotgan holatda, keyin yozma holatda bajarib olasiz. Qancha kelsa shuncha yozing. Savol ammo bitta, sabab bir nechta. Bu bo'lishi mumkin ajdodlardan kelayotgan bloklar. Chunki retritga bordingizmi, hayotingiz butunlay transformatsiyalanadi. Ongingiz butunlay boshqa o'lchamni egallaydi. Va ongning bu umuman o'ziga notanish bo'lgan o'lchamni egallashi bu o'ta yuqori o'lchamni egallashi bu bizda ota bobolarimizdan kelayotgan og'rig'imiz bo'lishi mumkin. Allomalarimiz tomonidan kelgan og'rig'imiz bo'lishi mumkin. Buyuk allomalar kitoblari yoqilgan, haydalgan, zindonbad qilingan. Bu bilimlar uchun hozirgacha bor. Qaysidir olimlarni qilingan ishi uchun hozirgacha ularning yuzini ochishmaydi.
Misol uchun rak kasalligini davosi allaqachon topilgan. Lekin rak kasalligini davosini topgan professor qamoqda bo'ladi. Qamoqda. Xuddi shunday ajdod programmalari bo'lishi mumkin. Bemalol yozing. Qo'rqmang, mana shu primerni yozishingiz mumkin. Mana shu misolni yozishingiz mumkin. Uyg'onishdan ongingizni yangi o'lchamiga, hayotingizni yangi o'lchamiga ko'tarilishdan ajdod darajasidagi qo'rquv. Bu eng asosiy va hammada bo'layotgan, ongini ustida ishlayotgan hammani bloklangan qismi. Eva o'zingiz bilganlarini yozing yana. Pulsizlik, ikkilanish, xavotir, qo'rquv. Nimadan qo'rquvlar misol uchun? Yozing. Nimalardan qo'rquv? Yoqqa borganda pulim yetmay qolsa-chi? Ulgurmay qolsam-chi? Nima qo'rquvlaringiz bor? Farzandimni qayerga qo'yib ketaman? Erim noto'g'ri tushunsa-chi? Erim urug'i noto'g'ri tushunsa-chi? Odamlar nima deydi bu holatda ketganimga? Pulimiz kam bo'lib turgan paytda o'zim o'ylasam odamlar nima deydi? Chet elda yo'qolib qolsam-chi? Ikkilanish. O'zi kerakmi bu? Kerakmasmi bu? Bu pulga boshqa narsalar qilishim mumkin. Arziydimi bu? 8 kun uchun bu pulni to'lashim arziydimi? Har qanday ikkilanishingiz yoshsiz mumkin. Ishonchsizlik o'zingizga, qila olishingizga, bora olishingizga ishonchsizlik. Noloyiqlik programmasi, buni ham yozinglar. Kimda yo'q bo'lsa, nima savol bilan ishlayotgan bo'lsangiz, noloyiqlik programmasini yozing. Da, menda o'xshamasa-chi? Men bunga loyiq emasman degan o'y fikr. Men hali chet elga chiqib, dam olib o'qishga loyiq emasman degan fikr. Yozing, nima kelsa yozing. Bu noloyiqlikning orqasida ko'p programma yotadi. Tug'ilishimizdan tortib ko'p programma yotadi. Hali biz boshqa tug'ilishlarimizni aytmayapmiz. Parallel hayotlarimizni gapirmayapmiz. Endi yozib qo'yishingiz mumkin. Barcha tug'ilishlarimda kimda kemayotgan bo'lsa, ko'zlaringizni yumib o'yling. Fikringizni yaxshi jamlaysiz. Va obязательно taqli farishta tanasiga kirsangiz ham bo'ladi. Kim initsiatsion kurslarda bo'lsa, bemalol bu usullardan foydalanib ishlashingiz mumkin. Qizlarimni qaraydigan odam yo'q. Endi yozing. Katta summani ishlatishga noloyiqlik deyishyapti ekan, juda to'g'ri yozdi. 100% arziydi retreat narxi deyilyapti ekan, retreat uchun bu pul arzimaydi
degan blok ham bo'lishi mumkin. Yoki men bunga arzimayman. Bu pullarga men arzimayman degan bloklar bo'lishi mumkin. Buni tagidagi chiqadi sevgiga noloyiqlik, e'tiborga noloyiqlik, hadiyalarga noloyiqlik his qilishingiz. Go'zal farovon hayotga noloyiqlik. Sifatli o'qishlarda o'qishga noloyiqlik. Ya'ni bu noloyiqlik programmasi bizada juda aktiv. Chunki bolaligimizdan hech bir seni hamma narsaga loyiqsan deb o'stirisha olmagan ota-onalarimiz. Ularni o'zida ham yetishmovchilik ko'p bo'lganini hisobiga bizga ham shunday tarbiya berishgan. Nima? O'zimizni past ko'rganimizda hamma narsaga o'zimizni loyiq, noloyiq ko'rganmiz. Kimdir farzandiga mumkin edi, lekin bizga mumkin emas edi, chunki bizga olib berish olmasdi, qilib berish olmasdi, o'zimizni loyiq ham ko'rmasdik. Birdaniga qas qilardik bolaligimizdan qimmatroq kiyim yoki qimmatroq shokolad, даже shokoladga. Yetadi shu yilgacha. Kesa keyin to'ldirib qo'yaverasiz. Qaytadan qilgan paytingiz to'ldirib qo'yaverasiz. Shu yilgacha yetadi. Yana ko'zlaringiz yuming, fikrlaringiz jamlang. Hozir noloyiqlik programmasi bilan ishlaymiz. Bu programma ko'zlaringiz yumgan holatda qarang. Bu programmani ildizi qayerda? Menga ko'rsating deb ayting. Programmani ildizini ko'rsating. Noloyiqlik programmasi o'zimga ravo ko'rmaslik. Farovon hayotni, go'zal hayotni, chiroyli dam olish, sifatli o'qishlarni o'zimga ravo ko'rolmasligimni ildizi qayerda? Ko'rsatib bering. Meni nur masterlarim, kuratorlarim, nur xizmatchilarim. Ko'rsatib bering. O'zimni arzimas ko'rishimni ildizi qayerda? Bu balki shu hayotingiz bilan, balki parallel hayotlaringizda, balki reinkarnatsiyalaringizda. Kim reinkarnatsiya tushunchasiga qo'shilsa, bemalol shunda ishlang. Kim qo'shilmasa, mana shu hayotingiz bilan ishlang. Ko'zlaringiz yumgan holatda qarang. Noloyiqlik programmasi qayerda va kim bilan bog'liq? Qaysi vaziyat bilan bog'liq? Ko'rsatib berilsin. Siz ayting. Yaxshilab ko'rsatib bering, aniqroq ko'rsatib bering. Qaysi vaziyatda ko'tarilganligini, bu yerda kim borligini,
qachon boshlangan o'zimgina loyiqlik programmasi? Qachon o'zim arzimas deb his qilishni boshlaganman? Og'riq ko'tarilish mumkin. Bu programmaga bog'liq insonga nafrat ko'tarilishi mumkin, yig'i ko'tarilishi mumkin. O'sha og'riqli vaziyatni ko'rishi istamasligingiz mumkin. Ayting, himoya yaratilsin. Butunlay ko'rishga tayyorman. Yildizni ko'rishga tayyorman. Shu to'siqni, yildizini ko'rishga tayyorman. Hamayam eratilsin. Men bilan nima bo'lishdan qat'iy nazar, buni ko'rishga tayyorman. Bugun, hozir, shu yerda eratishga tayyorman. Aynan shu hayotimda. Yakunlashga tayyorman. Nimaiki bo'lsa ko'rsating menga. Meni avaylamang. Men yopishimga tayyorman. Men bilan ishlang. Men sizga ruxsatimni beraman. Olgan bo'lsangiz yozib yuboring. Kim bilan, qaysi vaziyat bilan bog'liq? Ko'rolmaganlar takror-takror himoyalanishni erating. Himoyani erating. Va ayting, ilohiy ruhim bajar. Men o'rnimga bajar. Men senga o'z ruxsatimni beraman. Qilolmagan bo'lsa ham, qilolmayotgan bo'lsa ham, uning uchun bajarilyapti. Og'riqli temalaringiz ko'tarilyapti, to'g'rimi? Kimda kim aniq ko'ra olmayotgan bo'lsa, aniqroq ko'rsating, men angla olmayapman. Menga yaxshilab ko'rsating, men tushunib olishni xohlayman. Husniya, Munojat, Mariya, Mati, Elshalaya. Mamat
operatsiya zo'r ishlayaptilar. Ada, Madina, Mola. Toxtatamiz. Rahmat hammaga. Da, muhim. Yozayotganlar esa har bir o'ta muhim. Ularni eslab qolib yana davom ettirasiz. Hozir keyingi etapga o'tamiz. Ma'zi. Keyingi etapga o'tamiz. Sizi geçirdim. Oşa karşıyızdaki o obraz geldin. Seni geçirdim. Ayt olmasayız şunca ki tekrar. Kutu cehil bilen ayıtlandık o. Seni geçirdim. Bana şuna kaçsızdan buladı. Karşıyızdaki vaziyetteki insanga qarata ayting. Seni kechirdim. Agar u siz bo'lsangiz, o'zingizga qarata ayting. Seni kechirdim. Yoki qarshingizdagi inson bilan yoki o'zingiz bilan ishlang. Embrion holatmizmi, chaqaloqligingizmi, boshqa parallel hayotlaringizmi yoki reinkarnatsiyalaringizmi, qaysi birida bo'lsa ham, yoki o'zingizga yoki qarshingizdagi insonga nisbatan uni kechirganingiz haqida ayting. Ayta olmasangiz shunchaki jahl bilan ayting. To'xtasiz faqat. To'xtasiz ayting. Seni kechirdim. Va yozing. O'sha oq listingizni boshqa bir qismiga. Vaziyatni noloyiqlik programmasi bilan bog'liq vaziyatni egasiga nisbatan yozing. Karşısındaki insonga nisbatan kechirdim deb aytayotganlar. Ichingizdagi emotsiyani his qiling. Aslida o'zingizni kechirmayapsizmi hozir? Agar ichingizda his kelayotgan bo'lsa, meni kechirding endi. Hislaringizga e'tibor bering avval. Tayyor bo'lgan paytingizda ayting buni. Meni kechir. Tayyor bo'lmasangiz majburmassiz aytishga. Yig'lashingiz mumkin. Kimda yig'i kelayotgan bo'lsa, yig'lab yozishingiz mumkin.
ilgiz keladi canım. Dönüme kese şunu yazayım. Sonra kez kemese şunca kaydayım. İstegenler geçerim soruysuz o sizden. Karşıdaki insanlar sonra kez kemese şunca ki kinge tapka otamız. Bu hiç ne mi? Kez kemese gelin hiç narsan uzgartırmaydı. Geçerim sonra kez kemese hiç narsan uzgartırmaydı canım. Kinge tapka otamız. Kinge tapka otamız canlarım. Takror takror eting. İç-içizgacha his qilinsin. Hujayrangizgacha, DNKgacha, RNKgacha. Har bir xromosom. Har bir hujayra atom darajasida. Oz qoldi canım. Oz qoldi. Başınızga ağır fikirgan bo'lsa qilmang, faqat gina eshitib o'ting. Na. Uzoq bo'ldi ishlayotganimizga. Bildiryapsizlar, bo'ldi ko'tara olmayapmiz deb. Endi kelayotgan anglashlarni yozing. Nimalarni anglayapsiz jarayonda? Shu joyda. Meni tanlovim etapidan keyin kelayotgan anglashlarni yozing. Nimalarni anglayapsiz? Qanaqa anglashlar kelyapti? Qanday xotiralar ko'tarilyapti? Chunki siz kengaydingiz. Juda kengaydingiz. Nimalarni anglayapsiz? Menga yengilligingiz yetmaydi, jonim. Yengilman deb yozayotgan bo'lsangiz. Holatingiz emas, jonim. Nimani anglaganingizni daftaringizga oq listingizga yozing. Nimalarni angladingiz? Chunki qarshingizdagi odam bu sizsiz. Boshqa hech kim yo'q. Faqat siz borsiz. Faqat siz qaysidir ko'rinish orqali o'zingizga o'zingiz qaysidir darsni berasiz. Shunchaki o'tish uchun
aynan şu ağrıq sizi şu yerge çabuk geldi. Şu kenglikke çabuk geldi. Aynan şu nolayıqlik sizi şu yerge çabuk geldi. Kazuvchi qilib tanlaganingizda aynan shu insonni ham siz uyg'otuvchi qilib tanlagansiz. Va bu sizga bitta uyg'onmagan qismingiz. O inson sizdagi uyg'onmagan qism. Başka hiç kim? Yani sizi yapıcı hiç kanday cisim, hiç kanday vaziyet, hiç kanday insan yok. Sizge nalayık sandey degen hiç kanday hak yok. Kuç yok. Size layık maz sandey degen hiç kanday kuç yok. O sizden başka. Fakat siz açız mümkün o sizge o siz. O sizge o siz nemanı durabilmezlikiz mümkün. Kimnidir qo'li orqali, ota-onamizni qo'li orqali, turmush o'rtog'imizni erki orqali o'zimizga erksizlik berishimiz mumkin. Boshqa hech kim yo'q. Biz ular orqali o'zimizga o'zimiz beryapmiz. Chunki shu programmani biz tanlaganmiz. Aynan biz. Loyiqlik singdirganim o'zimiz. Biz o'zimizni loyiq ko'rganimizda bizga hech kim qarshilik qilolmasdi. Dunyo qarshilik qilib kelsa ham bergan bo'lardingiz shu narsani o'zingizga. O'sha kiyimni, o'sha o'yinchoqni, o'sha hadiyalarni, gullarni, tillalarni bergan bo'lardingiz. Tamiz. Ko'zlaringizni yuming. Davom etamiz. Chatni to'xtatamiz. Hamma sabablar nololiqlikka olib kelgan. Arzamaslikka olib kelgan chiroyli hayotga farovon hayotga qimmatbaho hayotga chiroyli mashinalarda yurishga go'zal turmushda oilada bo'lishlikka deylikki qimmatbaho o'qishlarda o'qishga noyiqlikka noloyiqlikka olib kelgan hamma sabab nimaiki bo'lishdan qat'iy nazar ong ostidagiga qadar hozir siz anglaganlaringizni ko'rdingiz anglangan va anglanmagan hamma sabablar tozalansin. Barcha to'siqlar birinchi savolga qaytamiz. Deylikki, retritga qarshilik qilayotgan barcha to'siqlar noloyiqlik programmasi, ruxsat ololmaslik programmasi, o'zini o'zi bloklash, kengayishdan qo'rquv, perexodlardan qo'rquv. Bunga sabab bo'layotgan hamma to'siqlar retrit uchun sabab bo'layotgan, keta olmaslikka sabab bo'layotgan hamma to'siqlar
ongimni har bir darajasida ong osti, ong usti qavatlarimda tozalansin. Har bir kontrakt rad etilsin, man etilsin. Har bir to'siq, har bir blok ajdod darajasida yotgan reinkarnatsion darajalardagi har bir to'siq, parallel hayotlarimdan kelayotgan har bir to'siqlar butunlay tozalansin, eritilsin. Toki shaffof holatga kelmaguncha. Butunlay eritilsin, o'zimni ruxsatimni beraman. Meni o'tkazuvchilarim, meni nur masterlarim. Bu jarayon oxirigacha amalga oshirilishiga o'zim ruxsatimni beraman. Men bilan ishlang. Va buning uchun mendan nima bo'lishdan qat'iy nazar tayyorman. Men bilan nima bo'lishidan, nima sodir bo'lishdan qat'iy nazar men tayyorman. Ortiq bu blok bilan yashash istamayman. Men bundan ozod bo'lishga tayyorman. Ruxsatimni beraman. Javobgarlar, meni kengayishimga, yuksalishimga, qimmat-qimmat o'qishlarda o'qishimga to'sqinlik qilayotgan har bir o'lcham va o'lcham mavjudotlari sizni to'yintiraman. O'zimni sevgim bilan, nuram bilan, har bir to'yinmagan qismimni to'yintiraman, chunki siz meni to'yinmagan qismimsiz. Sevgi yetib bormagan, nur yetib bormagan qismimsiz. To'yintiraman. Toki plazma holatga kelmaguncha, asl holatga kelmaguncha to'yintirilsin. Tozalansin, eritilsin. Barcha to'g'irlanmagan jarayonlar to'g'irlansin. Barcha ishga tushmagan jarayonlar ishga tushirilsin. Hozir va shu yerda namoyon qilinsin. Boshqa o'lchamlarimda emas, hozir va shu yerda namoyon qilinsin. Menga shu yerda kerak. Bu bajarilgan o'lchamga meni teleportatsiya qiling. Men chet el sayohatlariga butunlay loyiqman. Hozir va shu onda. Men ongimning yuqori o'lchamlariga perexod qildiruvchi o'qishlarda o'qishga butunlay loyiqman. Va hamma qo'rquvlarim eritildi. Hozir va shu onda. Bu bajarildi. O'zingizni tabriklayman. Jarayon istalgancha ketishiga ruxsatingizni bering. Siz bilan istalgancha tushlaringizda ham ishlashsin. Ochilishini kuzating. Butunlay ishonchingizni bergan holatda kuzating jarayonni. O'zingizni tabriklang. Chuqur ish bilan tabriklang o'zingizni. Siz hammasiga loyiqsiz. Hammasiga loyiqsiz.
özde hazır coachinglerde, konsultasyonlarda, gerek bize korreksiyonlarda yan, şu usulde işleyemiz. Albatta individual savollar bilan. Shuning hisobiga hozir konsultatsiya kuchilarimizga vaqt qo'shganmiz. Ish uslubimiz o'zgarganligi uchun. Xuddi shunday siz o'zingiz ham har bir vaziyatingiz bilan mana shunday ishlashingiz mumkin. Klientlaringiz bilan ishlashingiz mumkin. Bu programmani o'rniga siz istalgan programma bilan ishlashingiz mumkin. Biz hozir noloyiqlik yoki o'ziga ruxsat bera olmaslik, o'ziga loyiq ko'ra olmaslik bilan ishladik. Redirect misolida. Siz istalgan savol bilan ishlashingiz mumkin. Nima savol sizni qiynayapti? O'sha o'choqni topamiz. O'choqdagi ildizni ko'ramiz. Ildizni tozalaymiz. Ildiz tozalangandan keyin savolni yechim ochilishi boshlaydi. Da, zapis bo'ladi jonim. Harakat qilyapmiz. Lekin har xil holat bo'lishi mumkin. No, bor hozircha. Texnikalardan retrit uchun tayyorladim. Hali yana tayyorlayman. Va bildirildi. Buni o'quvchilarga ham berish kerak. Hammaga butun auditoriyaga berish kerakligini bildirildi. Chunki ko'pchilikda bor bu programma noloyiqlik programmasi, o'zini loyiq ko'ra olmaslik. Programmasi ko'pchilikda bor. Shunchaki pul bor bo'lsa ham loyiq ko'rolmaydi hozir. Hozir o'zini chet elda yuqori sifatli dam olib dars olishiga yoki kengayishiga. Chunki ongining kengligi bu moddiyat emas-ku. Moddiyat yo'qmi? Shunchaki bera olmaydi ruxsat. Yoki men bir oy oldin borib keldim-ku, ikki oy oldin borib keldim-ku deb pul bor bo'lsa ham ruxsat bera olmaydi. Xuddiki 2 oydan keyin yana bir marta borsa, bu ko'pdek. Ya'ni munosib ko'ra olmaydi. Har oyda bir marta yoki 2 oyda bir marta, yarim yilda bir marta yoki umuman chiqmagan hech kim bera olmaydi ruxsat. Xuddi bu menga emasdek. Hatto ma'lum bir savollaringiz uchun bundan ko'p pul sarflaysiz. Hayotdagi qiyinchiliklar uchun bundan ko'p pul sarflaysiz. Kenglik yetishmasligi sabab juda ko'p pul sarflaymiz. Men o'zim ko'p pul sarflaganman. Hayotimdagi og'riqlar menga juda qimmatga tushgan. Juda qimmatga tushgan. Va uni bir qancha o'qishlar bilan to'g'rilashimga to'g'ri kelgan. Yecholmagan savollaringizni yechaman bo'lib beradi. Shunchaki ilohiy ishonchda bo'ling. Kengligingiz uchun ruxsatingizni bering. Shunchaki ilohiy ishonchda bo'ling. To'lovlar 20-maygacha qabul qilinishini aytdik bugun. Chunki xabar oldik.
agent turagentlarimiz bilan xabarlashdik. Biletlar soni kamayib ketyapti deyishdi. Samolyot bilan bog'liq. Shuning uchun ularni narxi ko'tariladi, kamayganligini sababida ularni tezroq bron qilishimiz aytishdi. Imkon qadar tezroq bron qiling, o'zingiz joyingizni, o'zingiz loyiq joyingizni tezroq bron qiling. Biletlar albatta sizga atalgani sizni kutib turibdi. Har biriz bilan jonli ravishda energiya almashinishga tayyorman. Sevgimni berishga, kengligimni uzatishga, chastotalarimni bo'lishishga tayyorman. Har birizni kutaman. Har bir ishtirokchini shu yerda kim qatnashayotgan bo'lsa, nechta odam qatnashayotgan bo'lsa, nechta odam eshitsa, audio formatda, video formatda qancha odam eshitsa, har birizga qo'llarimni uzatishga tayyorman. Butun komandamiz bilan, Yaratuvchi Akademiyasi komandasi har birizga muqaddas xizmatimizdan juda-juda minnatdormiz. Har birizga tashakkurligimizni bildiramiz. Va har birizga xizmat ko'rsatishdan mamnunmiz. Va buni jonli ravishda ham amalga oshiramiz. Har biriz bilan birga bo'lish men uchun o'ta-o'ta yoqimli, chunki juda sog'inganman. O'zbekcha gaplashishni sog'inganman, o'zbeklarni sog'inganman. O'zbekcha taftni sog'inganman. Har birizni ko'rgim keladi. Har birizni jarayoningizni ko'rgim keladi. Uyg'onish yo'lingizni ko'rgim keladi. Uyg'onish jarayoningizda yoningizda bo'lgim keladi. Har birizni. Har birizni Turkiyada ko'rishdan juda xursand bo'laman. Nimaiki retritga bog'liq bloglaringiz bo'lsa, bu praktikani, bugun qilgan praktikamizni ko'p-ko'p bajaring, obязательно. Shunchaki eshitib olsangiz ham mayli. Shunchaki ko'p-ko'p bajaring. Bir necha marta qog'ozga yozib bajaring. Har bitta blog bilan aloqada loyihada ishlab chiqishingiz mumkin. Juda kuchli qurol bo'lib xizmat qiladi har birizga. Tak. Retritda mana shunday praktikalar bilan ishlaymiz. Juda ko'p praktikalar kelyapti menga, juda ko'p texnikalar, initsiatsion uyg'otuvchi bloklarni yechuvchi, gen darajasida tozalovchi, hayotingiz istalgan jabhasiga sizga yordam beruvchi, yuqori ongda hayotingizni jadal olib ketishga, kvant tezligidagi yerni transformatsiyasiga sizni tayyorlab beruvchi, moliyaviy, ma'naviy munosabatlardagi o'sishni ta'minlash uchun juda ko'plab praktikalar berilyapti menga. Va bularni har biriz uchun tayyorlab boryapman. Bizda bo'ladi munosabatlar bilan ishlaydigan kunimiz, serokkarligingiz bilan ishlaydigan kunimiz bo'ladi, uyg'onish bo'yicha ishlaydigan kunimiz bo'ladi. Har bir birga alohida tema tayyorlanyapti. Karmadagi jarayonlar bilan ishlaydigan kunimiz bo'ladi. Siz jamiyatdagi rivojingiz bilan ishlaydigan kunimiz bo'ladi.
hamma-hammasi e'tiborga olinyapti va sizni 360 gradusdagi transformatsiya kutyapti. Retritda. Bunga tayyor odam albatta keladi. Bu transformatsiyaga, bu tezlikka, bu chastotaga, bu nurga tayyor odam uchun yo'llar ochiladi albatta. Görüşten memnun olamam. Tak, ondan tashqari retritda bizda poyezdkalarimiz bo'ladi, sayohatlarimiz bo'ladi. Yaqin-yaqin turistik joylarga sayohatimiz bo'ladi. Faqat otelda bo'lmaymiz, maroqli dam olamiz. Otel finansiyaviy tomonlama komfort oteldan tanlanadi, chunki kunlarimiz yaqin qoldi. Biz istagan otelda hammamiz uchun joy yetmasligi mumkin, shuning uchun hammamizga to'g'ri keladigan otel tanlanadi. Balki 5 yulduzli otel bo'lmasligi mumkin, vaqt kam qoldi biz tanlov qilishimizga. Shuning uchun moliyaviy pulimiz sizlar beradigan pulinglar qaysi bir otelga yetsa, shuni olamiz. Albatta, turagentlar ishlashadi bu bilan. Buni biz ishlamaymiz albatta. Istalgan joydan kelishingiz mumkin. Turkiyadan qizlar bor, Rossiyadan qizlar bor. Istalgan joydan kelishingiz mumkin. Bronlarni hammasi 20-chidan amalga oshiriladi. Unga qadar pullaringizni Feruzaga, ya'ni singlimga administratorlarimiz orqali, Elzim Telafroz orqali berishingiz mumkin yoki to'g'ridan-to'g'ri to'ragentlikka o'tkazishingiz mumkin. Istalgan joydan pul yuborishingiz mumkin ularga. Sizga ham otel uchun ham bilet uchun ular biron qilib berishadi. Kimdan kim agar alohida faqat otelni o'zini olib boshqa davlatdan uchib kelmoqchi bo'lsa, ular uchun ham imkoniyat bor. Faqat otelni o'zini biron qilishingiz ham mumkin. Bizda 6 soatlik ish bo'ladi va kechqurungi albatta korreksion suhbatlarimiz bo'ladi. 6 soatlik ishdan keyin va siz dengizda cho'milishga vaqtingiz bo'ladi, dam olishga vaqtingiz bo'ladi, chiroyli syomkalar qilishga sharoitingiz bo'ladi, chunki u yerda bizda fotografimiz bo'ladi. Butun komandamiz, butun jamoamiz rasmga oluvchimiz bo'ladi va siz professional fotosessiyalar kutadi. O'zingizni profilingiz uchun chiroyli kontent qilishingiz imkoniyati bo'ladi. Psixologlar uchun bemalol chiroyli atmosfera, o'zlariga bo'sh vaqtlarida auditoriyasi uchun kontent olishi uchun videolar syomka qilishi uchun imkoniyatlari bo'ladi. Kiyimlaringiz umuman ahamiyatsiz, chunki atmosfera chiroyli bo'ladi, tabiat chiroyli bo'ladi. Nima kiyim kiysangiz ham videoda chiroyli chiqaverasiz, yarashib ketaverasiz. Hamma tomonlar o'ylanilyapti. Ya'ni chet eldagi sayohat sizni kasbiy rivojingiz uchun ham juda katta yordam beradi. Hamma tomoniga e'tibor bering. Hamma tomonlama ochilishga o'zingizga erkinlik bering. Va bu olayotgan bilim va bu kirgizilayotgan o'zingizga investitsiya sizga juda katta miqdorda qaytib kelishiga 100% ishoning, 200% darajada. Chunki bu o'zimdan sinalgan, qachon men o'qish uchun yoki dam olishim uchun o'zimga investitsiya ajratsam, bu menga kamida 10 barobar qaytib kelgan, kamida.
doim shunday bo'lgan va sizda ham xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni bu pulni xuddi sarflamagandek bo'lasizda. Sizga obligatsiyadan qaytadi bu pul. Xoh ishingizdan qaytadi, xoh hayotingiz sifatidan qaytadi, xoh kirib kelishi mumkin bo'lgan muammolar erishini hisobiga qaytadi. Har tomonlama o'zingizda rivoj ko'rasiz. Bu shunchaki havoyi osmon opa so'zlar emas. O'rni joyingiz keldi, aytib o'tyapman. Qanday savollaringiz bor bu borada? Praktika borasida, retreat borasida qanday savollaringiz bor? Qanday bloglaringiz bor? Bu bo'yicha gaplashsak bo'ladi, bir 10 daqiqa vaqtim bor. Alohida bo'lganda turagentlarni o'zlari hisoblab berishadi. O'qish puli alohida. Har qanday savolimizni shu praktikada ishlasak bo'lar ekan, savolga o'rin yo'q. Albatta jonim, ishlaysiz. Siz uchun juda kuchli qo'llanma bo'ladi. Doim konsultatsiyaga hojat ham sezmaysiz jonim. Oddiy oq listga yozamizmi yoki kvadratni listgami? Farqi yo'q jonim. Oddiy oq bo'lsa bo'ldi. Kvadrat kichkina bo'lishi shart emas. Kichkina deb ishlaysiz, ishlasangiz bo'laveradi vobshe-da. Turmush o'rtog'imda pul bor, ololmayapman. Loyiqlik praktikasini qiling jonim. Loyiqlik praktikasini bajaring. Erating obligatsiyani, chunki bu blok. U shunchaki bermay turmaydi. Bu sizdagi blok jonim. Ichimdagi ishonchsizlik bloklarini shu praktikadan yengamanmi? Albatta jonim. Tak. Hozirgi mehmonxona 5 yulduzlimi tur paket? Hozir 5 yulduzli biz tanlaganimiz 5 yulduzli edi, lekin biz kech ketganligimiz sababli u yerda joylar to'lgan bo'lishi mumkin. Chunki biz hamma yig'ilib keyin biron qilmoqchimiz. U otelda joylar to'lgan bo'lishi mumkin, shuning uchun biz otelni nechta yulduzli bo'lishiga ahamiyat qaratmayapmiz. Endi ahamiyat qaratmayapmiz. Oldin ahamiyatli edi. Barcha avrolarni yangidan ishga tushirasan. Aha, meni ham qo'shing konsultatsiyaga qatnashmoqchiman ustoz. Konsultatsiya uchun administratorlar yoza olishadi siz jonim. Qarzi borlar qarzimni bermayapti, nima qilsam bo'ladi? Shunchaki keching. Keching jonim, sizga boshqa joydan kelyapti. Siz shunchaki biling, siz ulardan qarzdor edingiz. Boshqa hayotlarda siz ulardan qarzdor edingiz va shunday to'ladingiz. Savollar tugadi menimcha. Boshqa savollar bilan administratorlarga bemalol yozinglar yoki men o'zimga retreat uchun guruh aloqada ochganmiz. Bu guruhda men o'zim ham borman, o'zim ham javob beraman. Nimaki savollar bo'lsa,
Turkiya'dan ketadiganlar men bilan birga ketishinglar mumkin. Men bu yerda Istanbuldan ketaman. Antaliyaga birgalikda ketishimiz mumkin, chunki men o'zim ham otel uchun bronni yoki Turkiyani o'zidan qilishim mumkin. Retreat 2-iyundan 8-iyungacha mo'ljallaganmiz. Sog'lik bilan ham ishlasak bo'ladimi bolalarimiz bilan? Bo'ladi jonim, psixolog bo'lsangiz ishlasangiz bo'ladi. O'ng qulog'imda sanchiq bo'lyapti. O'tib ketadi jonim. Shuna hozirgi praktikani pullarga o'chirishga ishlatsa bo'ladimi? Albatta. Qalb kasbida muvaffaqiyatli bo'lishimiz uchun ham. Men hozir otpuskaga chiqolmayman, lekin iyul oyida ham bo'ladimi retreat? Iyul oyida qilsak, iyulda qila olmasligimiz mumkin, chunki bir oy masofa biz o'spes qilmaymiz. Shuning uchun iyulda qila olmaymiz jonim. Tak. Savollar tugagan bo'lsa yerni yakunlaymiz. Erim ham pul berishim uchun ishladidilar. Nimanidimman? Ishladidilar, nimanidimman? Aha. Da, vot mana shunaqa ishladiganlar-da. Efir sahnani aytib oladi jonim. Retritga bog'liq nimaiki? Anglamagan savolingiz bormi? Jismoniy hayotdagi savolingiz bormi? Ongdagi savolingiz bormi? Retreat gruppaga kirib, savolingizni yozsangiz, yozib qoldirsangiz, u yerda men borman, singlim bor, administratorlarimiz bor. Albatta hammamiz javob beramiz. Sizga ham ruhan ham jismonan tayyorgarlik ko'rishingizga yordamlashamiz. Chunki sizlarning rivojingiz bu yerning rivoji, bu mening rivojim. Da, eri zanglashib berib bo'lgan da jonim. Tak. Endi biz uchrashguncha deb xayrlashamiz. Biz aslida xayrlashmayapmiz. Har biringiz bilan birgaman, davomli ravishda birgaman. Yana uchrashamiz. Retreat haqidagi savollarni retreat guruhida bemalol hammasiga javob olasiz. Uchrashguncha jonlarim, har birimizni sevaman. Har biringizga sevgim izhor qilaman. Har biringizni mahkam jismoniy taningizni mahkam achamlayman. Rahmat. Sizlarga ham rahmat.